Kichigida esimda, 16 yosh edim. Oilamizda o'g'il farzand bo'lmagani uchun odamlar o'zlarini Matiz avtomobillarini menga sovg'a qilgandilar. Nimaga desanglar, onam bilan o'tbotlarga olib yurish uchun. Pravam yo'q, gayi ushlab olgan, o'zi hamma gayi tanigan. 18 yoshimgacha biz prava mashina haydaganman. Prava olganimdan keyin sovg'a qilib odam yangi chiqqan Spark avtomobillarini sovg'a qildilar. Sparkni naqd 5 yil haydanman. Shu 5 yil ichida urib oldim, turtib oldim. Kirayam qildim va Matiz avtomobiliga ham tushdim. Keyin odamlarga iltimos qilib Gentra oldirdim. O'sha paytlari 115 kilo edim. Sparkimga xudo xolasa benzin qo'ysam Captiva bo'lar deb hazillashib yurardim. Jip haydashni juda ham orzu qilardim. Bu odamga yarashadi deb o'ylardim. Keyin esa Gentra'ni sotib, ustiga o'zim yig'ib pul qo'shib Captiva'ga almashtirdim. Lekin Captiva'ni ko'p haydash nasib qilmadi. 1 yildan so'ng Captiva'ni sotib oldim. Keyin turmushga chiqdim. Turmushga chiqqandan keyin 1 yil mashinasiz yurdim. Turmush o'rtog'imning ishlari o'xshab, menga qop-qora Gentra sovg'a qildilar. Lekin Captiva'dan keyin Gentra'ni qo'yish menga biroz noqulaylik tug'dirdi. Shuning uchun bu haqida hech kimga aytmasdan haydab yurardim. Lekin Instagramda blogim, reklamalarim, halol mehnatlarim orqali Inomarka avtomobilini xarid qilaman deb umuman o'ylamagandim va men o'zimga birinchi Inomarka, ya'ni Santa Fe avtomobilini sovg'a qildim. U paytdagi emotsiyalarimni sizga tushuntirib bera olmayman. Lekin 30 yoshimgacha ko'rgan tushlarimning ichida daji bir marta ham tushimga kirmagan avtomobil, dunyodagi 99% inson orzu qiladigan avtomobilni bugun o'zimga xarid qildim. Bugun men 1%lar qatoridaman. Tabriklashingiz mumkin. Yangi Mercedes-Benz GLS 450. Aytgancha, har bitta havas qilib like bosgan insonga kamida shunaqa mashina nasib.